السلام عليكم ورحمة الله أستاذ. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Siz bilan gaplashdik. Baxtiga muyassar qilgan Alloh taolaga hamdlar bo'lsin ustoz. Alloh munosib qilsin hammamizni. Kichkinagina savolim bor edi. O'zi asosan hadis kitoblari haqida. O'zingiz tarjima qilgan namozimiz dalillari kitobida bitta hadisga ko'p tushdi. Unda Buxoriyda kelgan hadis ekan. So'ngra duodan o'ziga yoqqanini tanlab o'sha duoni qilsin dedilar deyilgan ekan. Ya'ni tashahhud, undan keyin salovat va o'ziga yoqqan duo. Kelgan imom Muslimda kelgan rivoyat amalda amalga olinar ekan. Amalda qilinar ekan ya'ni. Endi bermoqchi bo'lgan savolim shuki, masalan biz o'sha imom Muslim o'zlari yozgan sahih kitoblari yoki bo'lmasam Buxoriyning sahihul Buxoriy kitoblarini olib o'qisak, masalan, hali ahli ilm darajasiga chiqmagan, faqatgina talib ilmlar. Shunda biz hali uni nima deydi? Sharhini bilmaymiz. Hadislarning sharhini bilmaymiz. O'zimiz ulardan birorta hukm ololmaymiz-u, lekin qanaqadir insonlar o'sha hadis kitoblarini o'qib turib hukm ololishlari bu avvalo noto'g'ri-yu. Shunaqa kitoblarni talabi ilm bo'lmagan insonlar, ya'ni madrasaga o'qimagan, madrasada o'qimayotgan insonlar shunaqa kitoblarni o'qishi qanchalik to'g'ri bo'ladi demoqchiman ya'ni. Xo'p. Hadis borasida biroz kengroq tafsilotli savol beryapsiz. Hadislarni o'qish masalasida muammo yo'q. O'qish insonning zehnini rivojlanishiga, fikr doirasini oshirishligiga xizmat qiladi. Ko'p o'qib yurish kerak hadislarni, fiqh kitoblarini, Qur'on oyatlarini, tafsirlarini o'qib boraverish kerak. Lekin aytganingizdek, hukm chiqarish kerak. Ibodatga taalluqli oldi-berdi masalalarga taalluqli, halol-harom masalalarga taalluqli, ijtihodiy masalalarga ro'baro kelgan paytingizda ahli zikrga ergash kerak. Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Agar bilmasanglar ahli zikrdan so'ranglar degan oyatni mafhumiga ko'ra mazhabga ergashish kerak. Mazhabga ergashish masalasi e'tibor bergan bo'lsangiz, turli xil gap-so'zlar chiqaveradi. Bir ma'rifatchilar chiqdi, bir sunnat inkorchilari, bir ahmadiylar chiqadi, bir xizbiylar, bir salafiyman deydi-da chiqaveradi. Chiqaveradi-da ularning hayoti uzoqqa cho'zilmaydi. Yana aylanib o'rganib, yana mazhab qolaveradi. Ming yildan oshdi. Mazhabga otilgan toshlarni yig'sangiz nimalar qurishi mumkin? Lekin hamma tosh isrof bo'ldi. Mazhab yana g'alaba qilib kelaveradi. Shuning uchun masalan, namozda duodan xohlaganingizni o'qing. Dedi. Yoki subhanakallohummani o'rniga boshqa bir duoni o'qing. Robbana lakal hamdankin lakal hamdu kathiran tayyiban mubarakan fihni o'qing. Keldi masalan shunaqalar. Hadislarda kelyapti. Shuni olib xohlaganda o'qib ketaveramizmi desa, mazhablarni ijtihodida turli xilmi? Ha, turli xil. Biz Hanafiymizmi? Hanafiyga ergashish kerak. Hanafi mazhabiga ergashayotgan paytingizda hargiz va hargiz hadisni tashab Hanafilarning shaxsiy fikriga ergashgan bo'lmaysiz. Balki Hanafilarning o'sha masala bo'yicha hadislar ichida eng to'g'ri tushunchaga ergashayotgan bo'lasiz. Mana bugungi kunda misol uchun deylik, Abdulloh Zubar chiqadida mana hadisda bunaqa deyapti. Mana shu hadisga shunaqa ma'noda ergashamiz desa, u Abdulloh Zubarning tushunchasi. Abdulloh Zufar tarjima qilib bergan ma'no u. Hargiz hadisni ayni o'zi emas. Chunki payg'ambar alayhisolatu vasallam bir gapni gapirganlarida nima ma'noni unda ya'ni iroda qilganlarini bilmaymiz. Tarjima qilib bergan odamga ergashyapmiz biz. Endi shu masalada biz kitobi sunnatdan ergashamiz deyotgan odamlarning gapida xato borligi kelib chiqadi. Kitobi sunnatga ergashyapman deyapsiz u kitobi sunnatni o'zini o'qib turib odamlarga bermayapsiz-da. Undan bir tushuncha chiqaryapsiz. O'sha tushuncha sizniki. Biz siznikiga emas, Abu Hanifaning tushunchasiga ergashmoqchimiz. Nimaga? Chunki u tajribadan o'tgan. Alloh taoloning oyatlari, ilohiy vahiy, payg'ambar alayhissalotu vassalomning sunnatlari, ilohiy vahiy, sahobalarning hayoti ilohiy vahiyga ya'ni guvoh bo'lgan, shohid bo'lgan hayot.
Tirik hayotda ular yashashdi shuni. Endi ularni ko'rgan tobiyinlar Abu Hanifa rahimahulloh sahobalarni ko'rganlar. Ular tushungan, ya'ni narsani bizga rivoyat qilgan tobiin tabaa tobiyinlar to'g'ri gapni topgan bo'ladi. Biz bugün hadisini o'qib turib o'zimiz bir xulosani chiqaramiz deb, ya'ni yana qaytib aytayapman. Ya'ni bu ijtihodga aloqador hadislar to'g'risida gap ketyapti. Ota-onaga yaxshilik qilish, yolg'on gapirmaslik, birovning haqqiga xiyonat qilmaslik kabi masalalarda o'qib o'rganib amal qilaverasiz. Unda ijtihod yo'q. Onangiz bemor bo'lib qoldi. Hadislarda bormikin, ona bemor bo'lsa unga qarash degan kitob qidirib o'tirmaysiz. Onaga yaxshilik qilaverasiz. Qaysi mujtahid nima degan ekan demaysiz. Lekin ijtihodga aloqador masalalarda mazhabga ergash kerak bo'ladi. Shunda ijtimoiy birlik saqlanadi. Shayx hazratlari kitob yozgan edilar. Ummatning birligida mazhabning roli. Ummat bir, ya'ni bir jamoa bo'lib bugunga qadar parchalanib ketmasdan yetib kelishligidagi eng katta sabab mazhablar bo'lgan. Mazhablar davlat miqyosida siyosiy asos sifatida qabul qilingan. Hamma anaqalarga qarang, hammasida mazhablar bor. Usmoniylar aqidada Maturidiylikni olishgan. Fiqhda Hanafiylikni olishgan. Bu davlatni siyosiy diniy mazhabi bo'lgan. Endi qarang-da ajoyibligi. Sahobalar davrida, payg'ambar alayhissalom davrlarida, sahobalar davrida, tobiinlar davrida, tabaa tobiinlar davrida bir odamning musulmon ekanligini bilish tog'utni inkor qilishligi bilan bo'lmagan. Yo'q, salafdan bitta keltirsin menga. Tog'utni inkor qilmagan odam musulmon emas, la ilaha illalloh deganing bilan sen musulmon emassan degan salafdan hech qanday gap yo'q. Balki buni aksi bor. Qur'oni Karimda "Va la taqulu liman alqa ilaykumus salama lasta mu'minan." Oddiy sizga assalomu alaykum degan odamga sen mu'min emassan demang deyapti Alloh taolo. Qur'onda oyat. Assalomu alaykum nimani ifoda qiladi? La ilaha illalloh degan odamning shiori bu. Assalomu alaykum. Hali la ilaha illallohni eshitmadingiz undan. Assalomu alaykum dedi bizni tilimizda, bizni lug'atimizda. Ya'ni musulmonlarning salomini aytdi. Va la taqulu liman alqa ilaykumus salam lasta mu'minan. Assalomu alaykum degan odamga mu'min emassan demagin deyapti Qur'on. Ha, hozir chiqqan jamoalar bor. Nima deyapti? La ilaha illalloh desa ham mu'min emas deyapti. Shunaqa gap bo'lishi mumkinmi? Hozir sizga bir narsa qo'yib beraman. Bittasi chiqib aytayapti. Dunyoda bitta men musulmon deyapti, bitta Muhammad alayhissalom qolgan hamma kofir deyapti. Shunaqa gap eshitganmisiz? Qoldi eshitasiz, men qo'yib beray shuni 1 minut. Ya'ni anaqa uchun qo'yib beraman-da. Faqat u ha, to'xtaylar boshqa odamdan. Buni boshqaga jo'natishim kerak-da oldin. Chunki men unda eshitilmaydi-da. Eşting. Tarix Samarqand diyam kofir, hammasi kofir deb qanday aytibman u? Yer sayyorasida kim bo'pti, kim tug'ilib, kim o'lganmi, hammasi kofir. Bitta Rasululloh sallallohu alayhi vasallam musulmon. Men aytdim u, faqat men musulmonman, qolgan hammang kofirsan. Sizlar ham kofir. Hamma butun insoniyat kofir. Faqat Rasululloh sallallohu alayhi vasallam musulmon. To odam atoygacha bo'lganlarning hammasi kofir. Odam atoyim kofir. Ahvoli ko'ryapsizmi? Ya'ni
Gulunun akıbetini görüyorsun mu? La ilahe illallah degenini zaten Müslüman demeyipti bunlar. Şimdi şu derecede barıştı ki, fakat ben Müslüman deyipti. Fakat ben Müslüman deydi. Muhammed Aleyhisselam Müslüman, kogen hemme kafir. Adam Aleyhisselam kafir iken bunun nezdinde. Ne oldu billah? Ahvalını karaylar. Uşa ne mi uçun? Yani birgen savalı izge ilmi ana kabardı. Tegide ilmi hakikat var. Bir insanlı Müslüman ekenliğini hadislerde cüdeyim kop. Her kıl halat var hadislerin içi de. Ne mi bilen adamız dese? İmam Umar Amirul Mu'minin Umar radıyallahu anh'a aytadılar ki 70 merte yani hata kılıp ya bir merte hata kılıp bir kişinin Müslüman deyişim 70 merte onu doğru tapıp kafir deyişimden afzal degen. Bir insanlı Müslümanlığı dalalet kıladigen bitti sıfatı tapılsa Müslüman deyim ben degen. Ulamalar İmam Gazali'nin alakıda gapları var. Bunlar ne deyipti? Hadisini oku alıp, Kur'an'ını oku alıp, yok deyipti. O şey, La ikraha fid din, qad tebeyyener rüştü minel gay, femen yekfur bit tağut ve yu'min billah, fakad istemseke bil urvetil vuthqal enfisame lehe ayetini keltirip, bana tağutta inkar kılış birinci durupti deyipti. Ben bunu ne için keltirdim? Yaşılab etibar benim siyasi tamamı var bunu. Salafta yok iken, Peygamber ayeti kerimede Esselamu aleyküm degen adamını leste mu'minen demegin deyipti. Mu'min messen deme deyipti. Hadis-i şeriflerde Peygamber aleyhissalatu vesselam Üsame ibn Zeyd radıyallahu anhuge ettiler. Sen la ilahe illallah degen adamını öldürdün mi dediler. Ha korkanından etti Allah'ın Resulü dedi o. Kalbini yarıp kördün mi dediler. Yok. Nemege öldüresen kıyamette la ilahe illallah bilen rubar oyundan çıksa neme kılasan dediler. Hadis. Sahabeler uşa bir adamını assalamu aleyküm degen için öldürüp koydu. Korkandan ayet yaptı deyip. Ayet nazırı bulup sahabelerinin hayattaki işleri de hatasını Allah Teala doğruladı ayet bile. Şimdi bu iş kaçan payda buldu? Bu iş 1750. yıllarda payda bugün. Bu iş. Yani tağut meselesi, tağutunu inkar kılmasayın, Müslüman mesten degen mevzunu kütarış 1750. yıllarda payda bulgen. Nemege? Osmanlı hilafatını agdarışlık için Angliya kolidan kelgen işini kılıp durgen paytada, kolidan kelgen işini kılıp durgen paytada, Arap cezireleri de Muhammed ibn Abdülvehhab rahimahullah de zatını tapışken. Ve o kişinin fikirleri de kollab kuvvetle, biz siz bilemiz, deyip urgu birişken. Urg'uni eng kattasi Navoqizul Islom tog'utni inkor qilishdan boshlanadi. Nimaga desa, chunki tog'ut Usmoniy xilofati edi ularning nazdida. Usmoniy xilofatini ag'darishlik uchun tog'ut kalimasi farz edi qo'shtirnoq ichida ularning zimmasida. Chunki tog'utni tog'utga inkor qilish, tog'utni inkor qilish masalasi tog'ut mavjud bo'lsa bo'ladi, tog'ut bo'lmasa inkor qilinmaydi. Kim tağut? Osmanlılar tağut. Ularını öldürse, ularını yokka çıkarsa ne mi buladı? Yenge devlet payda buladı. Saud ailesi bir kere payda buldu mu? Tağut meselesini kotarı yetkililerinin berçesi hadırgı günde. Salafta yok. Yani kayıt beyti hep ben. Kesi kiltirsin. Kiltirsin. Gepleş eylik. Körgenim yok buna kadar ben robar okulup gepleş kendine. Yok. Tağut meselesi ne mi üçün kereydi ise, mi altını hizmeti üçün kere. İslam düşmanlarının hizmeti üçün kere. İslam düşmanları kesin, aramızda bu geplerini, özünü Müslüman degen adamlarına gepirtirsin, ular İslam memleketleri içindeki avtoriter tüzümlerinin hamesini kafirge çıkarsın. Kendi mi payda buladı? Bularga ergashgan bolalarni qo'liga qurol beriladi, ularga sizlar jihad qilyapsizlar deyiladi va mamlakatni nimaga aylantirishadi? Rasvoiy raddi baloga aylantirishadi. Suriya, Iroq bekorga bo'ldimi?
Tağut, murtad, kafir deyip gelişti hazır gece. Abrar Muhtar Ali bu gapni gapirarken maydonga her daim dava bilen gap gapiradi. Davoyimizni xato ekanligini isbotlaydigan odam chiqsa tayyormiz bahsga. Kommentariya yozib qochib ketgan odamlar ular jaquylar. Ularni qo'ldan hech narsa kelmaydi. Lekin biz ularni basharasini ochishda davom etamiz. Abraham Moshe telefon qilyapti. Kimga bo'lsa ham, imomga ham telefon qilyapti, boshqasiga ham qilib aytayaptiki, tog'utni inkor qilish nima deydi? Tağut uzu Kur'an-ı Kerim'de 6 de manada kegen. Tağut. Tağut bilen cibitinin ortası da muamma var. Yani manada. Tağut bilen cibit uzu bit de manada genelse. Lekin ikkalesi iki manada işletiledi. Bu meseleler bir adamın Müslüman ekelliğini biledigen mizan bolmegen. Bir orta hadis yok. Tağutunu inkar kımasan kafir bolasan degen hadisi yok. Hadisi yok. Abraham Moshe aytibdi. Nimaga imomlar unda bilmayapti? Bilishi shart emas. Tog'utni inkor qilish bilan inson musulmon bo'lishligi mezoni yo'q unaqa. Mezon yo'q unaqa. Buni faqat va faqat Muhammad ibn Abdul Vahobning dunyo qarashiga, Muhammad ibn Abdul Vahobning yangi siyosiy jamiyatni paydo qilishiga berilgan qurol bo'lgan bo'ldi. Usmoniy xilofatini tog'ut deb e'lon qilgan Madinaga hujum qilgan 300 ta askar bilan qancha odamlarni o'ldirgan va o'sha Madina atrofidagi Makka atrofidagi qishloqlarga borganda Muhammad ibn Abdul Vahobning yonida yurgan odam kitobida yozib yurgan Muhammad ibn Abdul Vahob unga aytgan yoz degan biz degan falon qishloqni fath qildik degan o'zidan boshqa musulmon yo'q hozirgiga o'xshagan mana shu ham Telegram qochib ketdi birodarlar. Men chiqib ketib qoldim. Ha. Bir minut birodarlar, hozir. Musulmon mamlakatlariga, musulmon jamiyatlariga fath qildik deb kirgan, mushriklarga o'zimizni amirimizni qo'ydik deyishgan, mushrik deb e'lon qilishgan. Musulmonlarning jamoatini kitoblarda turibdi. Ibn Abidin rahimahulloh kitoblarda yozgan. Muhammad ibn Abdul Vahob zamonamizning havoriji deb. Imom Haskafiy yozgan menimcha. Adashmagan bo'lsam. Yozgan. Bahs qilamizmi deyapti. Bahs qilamiz. Ilmiy asosda luboyi bilan bahs qilamiz. Tog'utni inkor qilish iymonning bir insonni musulmon ekanligini bildiradigan narsa emas. Demak, hadis haqida savol degan birodarimiz. Demak, bu Qur'on oyat hadislarda kelgan masalalarni mana shunga o'xshagan mavzulariga agar o'zimizni tushunchamiz bilan kirib ketadigan bo'lsak, toyilishligimiz ehtimoli ko'p bo'ladi. Eng to'g'ri yo'l nima? Mazhablarga, ulamolarga ergashish orqali kelgan. Ha, Ibn Abidin yozgan deyaptilar, ha, Bog'iylar bobida yozganlar, to'ppa-to'g'ri, bismillah. Muhammad ibn Abdul Vahob zamonasining xavorji bo'lgan. Mendan so'rasa aytaman endi, men musulmon bo'lgan deyman. Qiziq gapda, qiziq gap. Biz bular bilan talashib, bularni botil aqidalarini fosh qilib turarkanmiz. Andijonda ba'zi birodarlar bor, mutaassiblar. Ular meni Vahobiy deyapti. Nimaga desa, nimaga Muhammad ibn Abdul Vahobni rahimahulloh deyapsiz deydi. Ahli sunna bo'lganim uchun aytayapman. Ahli sunna to'g'ri kelgan odamni kofir demaydi. Kofir demeydi. Hop. Demak tushunarlik, hadis kitoblarini o'qishda muammo yo'q. O'qiyvering. Lekin hukm chiqarish, xulosa berish, ijtihodiy masalalarda bu menga yoqiyapti deyishdan ehtiyot bo'lish kerak. Mazhab nima degan ekan bu hadis bo'yicha deyish kerak. O'shanda to'g'ri yo'lni topasiz.
Xo'p. Katta rahmat ustoz. Salomat bo'ling.